Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar. Tepa Ideal brend ostida ishlab chiqar ekan kafeimizni 2250 kvadratligini top 7-chi o'rta ta'lim maktabiga o'rnatganmiz. Kunimiz yoqqanimizga bir yarim soat bo'ldi, 6 gradus bo'lyapti. Yoq bo'lsa, Angrenda hokasida yoqqanmiz. Bugun sifatli akvariat ishlab chiqaryapti. Ikkinchi kun zapravka qilyapti. Yoq bo'lsa, Angrenda hokasini namlab to'layapti. Takrorimizni past baland qilish imkoniyati bor. Necha gradusga qo'ysak o'zi o'chib o'zi yonadi deb qolasa. Kimga qiziq bo'lsa Tepa Ideal firmasiga murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib yetkazib beramiz.